Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bordonga yangi химчистка xona ochilibdi. Bordon ikkinchi svetoforning yonida. Химчистка, polirovka xizmatlari bor ekan. Ichkarida ham mashinalar bor ekan mana. Dongfeng. Assalomu alaykum, Xorman aka, yaxshimisiz? Yardamayapsizmi? Narxlarni tushuntirib yuborsangiz, mana химчистка narxlarini Ramazon oyi скидка qilyapmiz deysiz. Химчистка larimiz полный salonimizda poli, patolog, eshiklar, torpeda, сиденья lar hamma yo'q bo'ladi. 800 ming, 1 million 800 ming shunaqa qilyapmiz. 700 ming mashinani holatiga qarab kesadan gaplashib unaqa qilaveradi. Keyin undan tashqari polirovka qilyapmiz. Mana shu mashinamiz bilan salonni химчистка, ustini keramika qilamiz. Keramika xizmatlari ham hammasi bor. Ishga xudo xohlasa kafolat beramiz. Rossiyada 10 yil shu ish bilan Staj bor. shug'ullanganmiz, tajriba orttirganmiz. Keramikasini ham, polirovkasi ham, hammasi, motorlarni yuvib beramiz. Kelishilgan narxda. Mana.